Ushbu kitob farzandlarining eng asosiy o'qituvchilari butun dunyo ota-onalariga bag'ishlanadi. Shunday zarurat mavjud. Hozirgi zamonda hayot kechirish uchun maktablar farzandlarimizni yetarlicha tayyorlamoqdami? O'qi, yaxshi bilim egasi bo'lsang, yuqori daromadli ishga ega bo'lasan, deyishardi mening ota-onam. Hayotda kerakli yutuqlarga erishishimiz uchun meni va opamni oliy ma'lumotli qilish ota-onamning asosiy maqsadi edi. Nihoyat men 1976-yili Florida davlat universitetini eng yaxshi talabalar qatorida imtiyozli diplom bilan tugatdim. Ota-onam murodlariga yetdi. Bu hodisa ular orzularining gultojisi edi. Meni Big 8 firmasiga ishga qabul qilishdi va men lavozimda yuqori ko'tarilishni sabrsizlik bilan kutmoqda edim. Mening turmush o'rtog'im Michael ham xuddi shu yo'lni bosib o'tdi. Biz ikkimiz ishiga mas'uliyatli, o'rtacha daromadli ishchilar oilasidan chiqdik. Michael ham imtiyozli diplom oldi, hatto ikkita. Birinchisi injener, ikkinchisi esa yurist diplomi. U tezda Vashingtondagi patentlarga mutaxassislashgan mashhur yuridik firmaga ishga qabul qilindi va uning kelajagi porloq. Oz muddat ishlab yaxshigina nafaqaga ega bo'ladigandek ko'rinar edi. Lavozimlarimizda yuqori ko'tarilgan bo'lsak-da, bu biz kutgan natijalarni bermayotgan va beminnat nafaqadan darak yo'q edi. Bizning Michael bilan namunali oilamiz, 3 ta farzandimiz bor. Men bu haqda yozayotganimda bolalarimning ikkitasi kollejda, biri esa o'rta maktabda o'qimoqda. Biz ularning yaxshi o'qishlari uchun barcha imkoniyatlarni ishga solar edik. Kunlarning birida farzandlarimdan biri maktabdan umidsiz holda kirib keldi. Nima uchun men hayotimda kerak bo'lmaydigan fanlarni o'rganishga o'z vaqtimni sarflashim kerak, dedi u. Chunki senda yaxshi bilim bo'lmasa, kollejga o'qishga kira olmaysan, dedim men. Kollejda o'qish meni uncha qiziqtirmaydi. Men boy bo'lmoqchiman, dedi u. Agar kollejni tugatmasang, yaxshi ish topolmaysan. Yaxshi ishing bo'lmasa, qanday qilib boy bo'lmoqchisan, dedim men unga onalarga xos qayg'urib. O'g'lim yuzida zerikish alomati bilan boshini qimirlatib, istehzoli kulib qo'ydi. Bunday munozaralarning birinchisi emasdi. U boshini quyi solib, nigohini olib qochdi. Ona nasihati inobatga olinmadi. O'g'lim aqlli, irodali bo'lishi bilan birga yaxshi tarbiya olgan muloyim yigitcha edi. Onajon, deb gap boshladi u. Endi nasihat eshitish mening navbatim edi. Siz zamondan orqada qolyapsiz. Atrofingizga bir qarang. Boylar yaxshi ma'lumotli bo'lgani uchun boyib ketishgani yo'q. Michael Jordan va Madonnaga qarang. Hatto Bill Gates Garvard universitetidan haydalgan bo'lishiga qaramay, Microsoftni tashkil qildi. Hozir u 40 yoshda. Amerikadagi eng badavlat odam. Yiliga $4 million daromad oladigan beysbol o'yinchisini aytmaysizmi? Holbuki uni yoshligida aqli raso emas deb hisoblashardi. Uzoq sukunatdan so'ng menga ota-onam qanday nasihat berishgan bo'lsa, men ham farzandlarimga o'shanday nasihat qilayotganimni anglab yetdim. Dunyo o'zgarmoqda, nasihatlar esa o'sha. Hozirgi vaqtda o'qimishli insonlarning barchasi ham kutilgan yutuqlarni qo'lga kiritayotgani yo'q. Buni esa farzandlarimizdan boshqa hech kim nazarga olmayotganday tuyuladi. Onajon, davom etdi u. Men otam va siz kabi zo'r berib ishlashni xohlamayman. Sizlar ma'lum miqdorda pulga egasiz. Biz hamma qulayliklari bor katta uyda yashaymiz. Lekin agar nasihatingizga binoan sizlardek qattiq ishlab pul topsam, ko'proq soliq to'lash va qarzlarni yopish bilan ovora bo'lib qolaman. Bugungi kunda bexavotir kelajakni ta'minlovchi ish yo'q. Hozirda kollejni tugatganlar sizlarning davringizdagiga nisbatan ancha kam ish haqi olishlarini yaxshi bilaman. Shifokorlarga qarang, ular avvalgi daromadlariga umuman yaqin kelmaydilar. Ishdan ketganimdan so'ng yetarli nafaqaga ega bo'lmasligimni ham sezyapman. Shuning uchun menga yangicha javoblar kerak. U haq edi. Unga yangicha javoblar zarur. Ota-onam nasihati 1945-yilgacha tug'ilganlar uchun to'g'ri bo'lsa bordir. Ammo yangi avlod uchun bu o'gitlar foydasiz, hatto zararli bo'lishi mumkin. Men endi farzandlarim bilan avvalgiday gaplasha olmasdim. Maktabga bor, yaxshi o'qi va seni ta'minlaydigan ish top. Bu gaplar endi eskirdi. Bolalarim ta'lim olishini boshqarishning yangi yo'llarini qidirish zarurligini tushunib turibman. Ona va hisobchi ekspert sifatida men farzandlarimning maktabda olgan moliyaviy bilimlari yetishmayotganini yaxshi his qilaman. Maktabni
Maktabni bitirmasdanoq ko'pchilik zamonaviy yoshlar kredit kartochkalariga egalar. Vaholanki pul bilan muomalaga, investitsiya qilishga ularni hech kim o'rgatmagan. Kelajakda esa yana o'sha kredit kartochkalaridan boshqa narsa ko'rinmaydi. Ko'rimsiz maqsadli, moliyaviy bilimsiz, pulni qanday ishlatishni bilmaydigan yoshlar xarajatlari daromadlariga nisbatan ko'p bo'lgan bu dunyo bilan yuzma-yuz chiqishga hali tayyor emaslar. Mening katta o'g'lim kollejning 1-kursidayoq kredit kartochkalari bo'yicha qarzga botib ketganida, unga qarzlardan qutulish yo'llarini o'rgatibgina qolmay, moliyaviy masalalarni hal qilish usullarini axtara boshladim. Kunlarning birida turmush o'rtog'im o'z ofisidan menga qo'ng'iroq qildi va mening oldimga bir odam o'tiribdi. Sen u bilan uchrashishing zarur deb o'ylayman. Uning ismi Robert Kiyosaki. U ishbilarmon va investor. Unga bitta o'qitish, o'rgatish ishlarini boshlab yuborish uchun patent kerak ekan. Bilishimcha, bu seni anchadan beri qiziqtiradi dedi. Haqiqatda bu meni anchadan beri qiziqtirayotgan narsa edi. Robert Kiyosaki tuzgan yangicha o'qitish tizimi bo'lgan Cash Flow pul oqimi test o'yinidan turmush o'rtog'im Mike juda ta'sirlanib, ikkalamizning unda qatnashishimizni kelishib olgan. Bu o'qitadigan o'yin bo'lgani uchun men mahalliy universitetda 1-kurs talabasi bo'lgan 19 yoshli qizimning ham ishtirokini so'rab, Kiyosakining roziligini oldim. Testda 3 guruhga bo'lingan 15 kishi qatnashdi. Mike haq edi. Chindan ham bu men ko'pdan beri izlagan o'qitish, o'rgatish tizimi edi. Tartib shunday edi. O'yin rangli monopoliyani eslatadigan taxtaning o'rtasiga yaxshilab bezatilgan kalamush chizilgan doskada o'ynaladi. Unda ikkita trek yo'lakcha bo'lib, birinchisi ichki, ikkinchisi tashqi trek deb ataladi. Kalamushlar poygasi deyilgan bu o'yinda qatnashuvchi ichki trekdan, ya'ni ichki yo'lakchadan tashqi yo'lakchaga chiqib olishi kerak. Tashqi yo'lakcha tezyurar trek deyiladi. Robertning fikricha tezyurar trek, ya'ni yo'lakcha, boy odamlarning haqiqiy hayotdagi o'yinini eslatadi. Kalamushlar poygasini qanday ko'z oldiga keltirayotganini Robert quyidagicha tushuntirib beradi. Agar siz o'rtacha ma'lumotli, ko'p ishlaydigan odamlar hayotiga nazar solsangiz, ular bir xil yo'ldan yurishini ko'rasiz. Bola tug'iladi, maktabga boradi. Bundan ota-onalar xursand. Chunki farzandlari a'lo darajada o'qib, bilimli bo'lmoqda va ularni kollejga qabul qilishadi. Kollejni tugatgach, balki ilmiy darajaga ega bo'lishi ham mumkin. Keyin xuddi dasturlanganday harakat qiladi. Xavfsiz, ishonchli mansab yoki ish qidiradi. Ishlaydi, pul topadi, boshqa odamlar bilan aloqada bo'ladi. O'ziga juft topadi, uchrashib yuradi. Ba'zan uylanadi. Uylanganlar hayoti chiroyli, chunki ikkovi ham ishlaydi. Daromadlari 2 barobar ko'p. Ular o'zlarini omadli inson hisoblashadi va kelajaklari porloq ko'rinadi. Uy, mashina, televizor sotib olish, dam olishga borishni, nihoyat farzand ko'rishni istashadi. Natijada mablag'ga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Baxtli juftlik o'z ishlarini hayotiy zarurat deb tushunishadi va ko'proq ishlay boshlashadi. Mansab pog'onalaridan ko'tarilib, daromadlarini oshirishga harakat qilishadi. Farzandli bo'lgach, uyning kattasiga ehtiyoj tug'iladi. Ular yanada ko'proq ishlashadi. Yaxshi mutaxassis hisoblanib, hurmatga sazovor bo'lishadi. Ko'proq pul ishlash maqsadida qayta o'qishadi. Maxsus bilimga ega bo'lishadi. Ba'zan ikkinchi ish olishadi. Ularning daromadlari ortadi, lekin bir vaqtda to'lanadigan soliqlar ham ko'payadi. Katta uy solig'i, ijtimoiy ta'minot soliqlari va boshqa soliqlar orta boradi. Odamlar hayron, kerakligicha daromad qilayotgandek, lekin pullari qumga shimalgan suv kabi yo'q bo'ladi. Ular qandaydir davlat obligatsiyalarini sotib olishadi. Kredit kartochkalariga turli mahsulotlar olishadi. Mana farzandlari 5-6 yoshga to'ldi. Ularni kollejda o'qitish uchun mablag' tejash kerak. Bir vaqtda o'zlarining yoshi ulg'ayganda ishlatish uchun pul yig'ish zarur. Shunday qilib, baxtiyor juftlik 35 yoshga yetib, umrining oxirigacha kalamushlar poygasi qopqoniga tushib qoladi. Odamlar korxona, kompaniyalar egalariga davlat soliqlarini to'lashga, bankdan olgan qarzlarni yopishga ishlaydilar. Shu bilan birga
Ular o'z farzandlariga yaxshi o'qish, bilim olish, daromadli ish qidirishni maslahat berishadi. Odamlar pul nimaligini tushunmaydi va bir umr mehnat qilishadi. Lekin korxona, kompaniyalar egalari pulning nimaligini yaxshi biladilar va odamlar soddaligidan foydalanadilar. Bu jarayon keyingi avlodda yana qaytariladi. Aynan shu jarayon kalamushlar poygasi deb ataladi. Kalamushlar poygasida yutib chiqishning yagona yo'li mablag'ni hisob-kitob qilish va investitsiyalashni o'rganishdir. Big 8 kompaniyasida hisobchi ekspert bo'lib ishlagan tajribali xodim sifatida men Robert Kiyosakining test o'yiniga qoyil qoldim. Chunki u bu ikki predmetni o'rganishni qiziqarli o'yin tarzida olib boradi. Bu jarayon yaxshi niqoblangan edi. Kalamushlar poygasida yutib chiqish ustida ishlab turib, bir vaqtda ham o'qirdik, ham mablag' ishlardik. Test vaqtida men qizim bilan turli mavzularda suhbatlashib, o'yin tushgacha cho'zilganini sezmay qoldik. Kasbim tufayli menga bu testda qatnashish oson kechdi. Chunki bu o'yinda daromad, balans hisobotlari talab qilinadi. Menda qizimga o'yinda qatnashayotgan boshqalarga yordam berish, tushunmagan joylarini o'rgatish imkoniyati bor edi. Kalamushlar poygasi test o'yinida yutib chiqqan birinchi va yagona men bo'ldim. O'yin 3 soat davom etdi. Men 50 daqiqa davomida bu ishning uddasidan chiqdim. Biz bilan birgalikda banker, ishbilarmon, kompyuter dasturlovchi bor edi. Ularning hayotida eng zarur bo'lgan mablag' hisobi va investitsiyalash haqida tushunchaga ega emasliklari meni hayron qoldirdi. Ular hayotlarida moliyaviy ishlarini qanday boshqarishlari meni qiziqtirardi. Men qizimni tushunsam bo'ladi. U endi 19 yoshga kirdi. Tajribasiz, lekin undan 2 barobar katta tadbirkorlarni tushunish qiyin edi. Kalamushlar poygasida tashqi trekka chiqib olganimdan so'ng qolgan 2 soat davomida qizim va katta boyvachchalarning kubik tashlab fishkalarini surishini kuzatib turdim. Bu o'yinda barcha o'qib o'rganganini ko'rib xursand bo'ldim. Ko'pchilikning oddiy hisobot va investitsiyalash to'g'risida ma'lumoti yo'qligidan xavotirlanardim. Ular daromad hisoboti va balans o'rtasidagi aloqani tushuna olmay, qiyinchiliklarga duchor bo'lishardi. Ular turli mahsulotlarni sotib olishardi va sotishardi. Lekin har bir oldi-sotdi ularning oylik pul oqimiga ta'sir ko'rsatishini unutib qo'yishardi. Bu dunyoda millionlab odamlar moliyaviy frontda kurashmoqdalar, chunki ularni bunga hech kim o'rgatmagan. Stol atrofida o'tirganlar yutish maqsadida xursand bo'lib o'ynashardi. O'yin tugaganda Robert bizga 15 daqiqalik dam berdi va biz o'zaro munozara qilib, tanqidiy fikrlar ham eshitdik. Yonimdagi tadbirkorga o'yin yoqmadi, xursand ham bo'lmadi. Menga bularni bilish shart emas, dedi u. Men hisobchi, banker, advokatlarni ishlataman va ular menga korxonamdagi moliyaviy vaziyatni tushuntirib borishadi. Robert unga qo'shilmadi. Bilasizmi, hisobchilar orasida boyvachchalari kam. Advokatlar, bankerlar, birja brokerlari, ko'chmas mulk brokerlari ko'p bilimdon bo'lishlariga qaramay, boylari kamdan kam. Chunki maktablarda boylar biladigan narsaga o'rgatishmaydi. Ko'proq biz ular maslahatidan foydalanamiz. Lekin siz kunlardan birida ko'chada avtomobilda ketayotib tirbandlikka duch keldingiz. Hech narsa qila olmay, u bu tomonga alanglab qaraysiz. O'ng tomoningizda hisobchi, chapingizda esa banker ham tirbandlikda qolgan. Bu nimanidir anglatadimi? Kompyuter dasturlovchi ham o'z fikrini bildirdi. Men bunga o'rgatadigan dastur sotib olishim mumkin. Banker esa bularni qachonlardir o'qiganman, lekin hayotda qanday bajarilishini bilmas ekanman. Endi bildim. Men kalamushlar poygasida tashqi trekka chiqib olishim zarur. Qizimning mulohazalari esa meni quvontirdi. Men bu o'yin o'rgatmoqchi bo'lgan narsani maza qilib o'rgandim. Endi men pulni qanday ishlatish va investitsiyalashni bilaman. Endi men kasb tanlashda ish haqi, imtiyozlar, bexavotir hayot tarzi haqida bosh qotirib o'tirmayman. Agar bu o'yin o'rgatayotgan narsani bilib olsam, kasb tanlashda erkin bo'laman. Qalbim istaganini tanlayman.
Menga endi biror biznesni yurgizishda kerak bo'ladigan ishchi ko'nikmalarini o'rganish zarurati qolmaydi. Ko'pchilik tengdoshlarimdan farqli o'laroq, men kasb tanlashda ijtimoiy ta'minot va turli garantiyalar haqida qayg'urmayman. O'yindan so'ng Robert proyekti haqida munozara qilish uchun keyinroq uchrashishga kelishib oldik. Robert o'z o'yini orqali ko'pchilikka moliya va investitsiya masalalarini o'rgatishni ko'zda tutganini bilib, uning bu sohada yana qanday rejalari borligi bilan qiziqdim. Robertni ayoli bilan birgalikda tushlikka taklif qildik. Bunday uchrashuv birinchi marta bo'lsa ham, bir-birlarimizni ancha yillardan buyon taniydigan qadrdonlardek his qildik. Biz turli mavzularda sport, teatr, restoranlar, ijtimoiy-iqtisodiy nashrlar va dunyoni qanday o'zgartirish haqida suhbatlashdik. Ko'p masalalarda bir xil fikrlashimiz sezildi. Amerikaliklarning ko'pchiligining nafaqaga yig'adigan mablag'lari kamligi, ijtimoiy ta'minot, sog'liqni saqlash va boshqa sohalardagi muammolar faqat nafaqaga ishonib yashashning durust emasligi haqidagi suhbat ko'p vaqtimizni oldi. Amerikada va butun dunyoda kambag'allar va boylar orasidagi farqning keskin o'sib borishi Robertni hayajonga solardi. 47 yoshida davlat ishidan ketgan Robert o'z kuchi bilan o'qib o'rgandi. Ko'p yutuqlarga erishdi. Savdo-sotiq korxonasiga ega bo'lib, dunyo kezib investitsiya bilan shug'ullandi. Dunyo o'zgaryapti, lekin ta'lim va tarbiya o'zgarmaganini Robert yaxshi biladi. Uning fikricha, farzandlarimiz yillab vaqtlarini hayotida kerak bo'lmaydigan fanlarni o'rganishga sarflaydilar va o'zgargan zamonda faoliyat ko'rsatish uchun yaramaydilar. Bugun eng qo'rqinchli maslahat yaxshi o'qi, ilm ol, yaxshi ish top, dedi Robert. Eski maslahat yomon maslahat. Agar siz Osiyoda, Yevropada, Janubiy Amerikada nima bo'layotganini bilganingizda juda xavotirga tushardingiz. Agar farzandlaringiz kelajagi moliyaviy barqaror bo'lishini istasangiz, eski qoidalar asosida o'yin qilmang. Bu juda xavfli. Eski qoidalar deganda nimani tushunasiz deb so'radim undan. Menga o'xshagan odamlar qolganlarga nisbatan boshqacha qoidalar tizimidan foydalanib o'yin qiladi, dedi u. Korporatsiya ishchilarni qisqartirish haqida e'lon qilganida nima sodir bo'ladi? Ishchilar ishdan bo'shatiladi, oilalar qiynaladi, ishsizlik darajasi ortadi, dedim men. Kompaniyaning birjadagi ahvoli qanday bo'ladi? Ishchi kuchini qisqartirish e'lon qilinganida birjada aksiyalar narxi ko'tariladi, dedim. Avtomatlashtirish yoki ishchi kuchini qisqartirish hisobiga mehnatga to'lanadigan haq qisqaradi. Korxona foydasi ko'payadi. Bu bozor iqtisodiga xos. To'g'ri, dedi Robert. Aksiya narxi yuqorilashsa, menga o'xshagan aksionerlar yanada boyroq bo'ladi. Ishchilar yutqazadi, korxona egalari, investorlar, aksionerlar yutadi. Mana shu boshqacha qoidalar tizimi deyiladi. Robert ishchi bilan ish beruvchi o'rtasidagi farqni izohlash bilan birgalikda o'z taqdirini o'zi hal qilish yoki kimgadir topshirish orasidagi farqni ham tushuntirib berdi. Nega bunday bo'layotganini ko'pchilik tushunishi qiyin, lekin bu holat noto'g'ri ekanini hamma anglaydi, dedim men. Aynan shuning uchun farzandlaringizga yaxshi o'qi maslahati unchalik to'g'ri emas, dedi Robert. Maktab tizimi farzandlarimizni hozirgi zamon talabiga javob beradigan tarzda tayyorlab beradi, deb kutish noto'g'ri bo'ladi. Har bir bola yanada ko'proq va har xil ta'lim olishi zarur. Bolalar qoidalarni, turli xil tamoyillar tizimini bilishi kerak. Boylar pul qoidalari bo'yicha o'yin qiladilar. Qolgan 95% xalq uchun qoidalar boshqacha. Bu qoidalarni odamlar maktabda va uyida o'rganadi. Shuning uchun bolaga ko'proq o'qi, ish top deyaverish xavfli. Bolaga hozir murakkab ta'lim zarur. Maktablar qancha kompyuter o'rnatmasin, qancha pul sarflanmasin, o'zi bilmagan narsani boshqalarga o'rgata olmaydi. Ota-onalar ham shunday. Bola zerikmaydigan tarzda unga hisob-kitobni qanday o'rgatasiz? Siz o'zingiz bilmagan holda bolaga investitsiyani qanday o'rgatasiz? Men o'z farzandimga bexavotirlik o'yinini emas,
tez fikrlash o'yinini o'qitish lozim deb bilaman. Xo'sh, qanday qilib bolaga moliya, pul, investitsiyani o'rgata olasiz deb so'radim Robertdan. Qanday qilib bu ishni ota-onalarga yengillashtirish mumkin? Holbuki ular o'zlari hech nimani bilmaydilar. Men bu predmet bo'yicha kitob yozdim, dedi Robert. Qani kitob, so'radim men. Kompyuterimda. Unga tushirganimga ancha vaqt bo'ldi, faqat bo'lak-bo'lak tarqoq qoldi. Men unga qo'shimchalar kirityapman, lekin uni tartibga keltirganim yo'q. Men avvalgi kitobim ko'pchilikning sevib o'qiydigan kitobiga aylanganidan keyin ikkinchisini yozishga kirishdim. Haqiqatda kitob bo'lakchalardan iborat edi. Kitobni o'qib chiqqanimdan so'ng uning yutug'ini bildim va bu o'zgaruvchan zamonda kitobni tartibga keltirib yozishda o'z hissamni qo'shishim mumkinligini his qildim. Robert bunga rozi bo'ldi. Bolaga qanday moliyaviy informatsiya berish kerak deb so'radim Robertdan. Bu har bir bolaning o'ziga bog'liq, dedi u. Robert yoshligidan boy bo'lishni istardi va uni to'g'ri yo'lga solib turuvchi boyvachcha otasi borligidan mamnun edi. Bilim yutuq asosi, derdi Robert. Lekin maktab bilimlari qanchalik ahamiyatga ega bo'lsa, moliyaviy va kommunikativ bilimlar ham shunchalik zarur. Nihoyat Robertning boy va kambag'al ikki otasi haqidagi kitobi tayyor bo'ldi. Unda izhor qilingan fikrlarni u bir umr chuqurlashtirib, rivojlantirib bordi. Ikki ota orasidagi farq kelajakni belgilashda muhim rol o'ynadi. Kitob men tomondan qo'llab-quvvatlandi, tartibga keltirildi. Agar o'quvchilar orasida hisobchilik kasbi bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, akademik kitobda berilgan bilimlaringizni qo'yib turib, Robert tomonidan tavsiya qilinayotgan teoriyalarni sinchiklab o'rganing. Bu teoriyalar ko'pchilik bilan qabul qilingan hisob-kitob tamoyillariga uncha to'g'ri kelmasa ham, haqiqiy investorlarning bajargan ishlari yechimini tahlil qilishda muhim rol o'ynaydi. Bolalarimizga maktabga bor, yaxshi o'qi, daromadli ish top maslahatini berishimiz azaldan qolgan an'analarimizga muvofiq. Chunki har doim shunday bo'lib kelgan. Robertni ko'rganimda uning g'oyalari meni hayratga soldi. Ikki ota tomonidan tarbiyalangan Robert ikki xil maqsadni nazarda tutdi. Birinchi ota o'qitardiki, har bir inson agar shunga intilsa, farovonlikka erishishi mumkin. Agar siz bugun bog'bon, ko'cha supuruvchi, hatto ishsiz bo'lsangiz ham, o'zingiz va birodarlaringizning moliyaviy ahvolini tuzatishga, o'qib o'rganish va boshqalarni o'qitib o'rgatishingizga imkoniyat bor. Esingizda bo'lsin, moliyaviy bilimdonlik shunday jarayonki, u orqali siz o'z moliyaviy ahvolingizni tuzatib, muammolaringizni to'g'ri yecha olasiz. Bugun biz avval bo'lmagan global texnologik o'zgarishlarni kuzatmoqdamiz. Hozir hech kimda xrustal shar yo'q, lekin bir narsa hammaga tushunarli. Kutilayotgan o'zgarishlar yanada fantastik ko'rinishga ega. Kim biladi? Kelajak bizlarga nimalarni tuhfa qiladi. Nima bo'lganda ham bizda ikki xil fundamental yo'l bor. Birinchisi oqim bo'yicha suzib, bexavotirlik o'yinini tanlash. Ikkinchisi esa o'zingiz va farzandlaringiz moliyaviy daholarini uyg'otib, tez fikrlash o'yinini tanlash.